Jaloliddin Ahmadaliyevni Qo'qonlik qiz haqidagi qo'shig'ini eshitib yurib, Qo'qonlik qiz haqida bitta she'r yozgan edim. Ijro qilish qobiliyati unchalik kuchli emas, oldindan aytib qo'yay, faqat she'rni so'zlariga e'tibor berasizlar. Aybdorlik hissi rostdan tugar endi. U ham baxtdan yayragancha kular endi. Mening ko'nglim yorishmoqda zimistondan, Qo'qonlik qiz Qo'qonlikni kutar endi. Sochlarini kim silar deb o'ylar edim, Qo'qonlik qiz qo'shig'ini tinglar edim. Kontaktimda turar hamon profili, to'y kunini storiesdan ko'rgan edim. Menga-ku baxt nasib qildi undan avval, hech kimsani sevmagandi mendan avval. U ham baxtga yetarmi deb yurgan edim, o'z baxtini topdi u ham 3 kun avval. Atirgul dam olar edi chiroyidan, joy bering deb aytgan ko'ngli saroyidan. Qo'qonlik bir yigitchaga ichmoq nasib, erta tongda mehr qo'shgan ko'k choyidan. Erta tongda Qo'qonida suv separ u, ko'ngli tushgan ko'ngillarni qutqarar u. Qiz ko'rmagan edim bunday iltifotli, Qo'qoniga kelin bo'ldi qiz qo'qonlik.